Motivatsiya berdim. Nima ekan? Ana shuni hali so'rab olsang, aytib beradi senga. Hozir aytaver, haligacha jim qildiribman. Kiymasdi, g'ashim kelardi. Aylanib kelyapti. Aylanib kelyapti. Onasi qo'ymaydi, qo'ymaydi ekan. Yuzimiz chiqmayapti, qizlar. Hozir menda ashiyam yo'q. Ko'rinmayapsiz. Bombardier bo'lib yotibdi. Kelsa becho'ra. Nigor, yuzimiz yo'q bular. Qarab turibman. Yo'q, hozir nima qildi? Gap bo'lyaptimi? Sizni tanimaydi hech kim. Ko'rinmayapsiz-u. Meni tanitib videodan Bir ko'chada. Kumushoy. Ko'ziga tushib qolgan. Ko'ziga tushib. Ay, ala ala ala. Ay. Qiynabdi. Jahon bozorga dedik. Bozorda ko'rdim deb Dilbar aytdi, bozorda. Yarimta. Yo'q. Tomon ko'pchi ketyapti. Ana oshlasan. Victoria. Hop. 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 Shashilib. Yo'q, siz chiqmaysiz. Ha, xudoyim, shu zarurni hozir o'zim oshib turibdi. Oshib ketdim men. Shashilib solamiz ekan.